oğrunu sızak ya. Ya oğru nasıl olur? Ya sız oğru gökşak durup işke joylaşken günden boşlap durup olta adamını pakkıllatıp ucu boşaltış. Bu kende melisa adamı kep durup köçat ekip yuradı. Hande bu? Uças koyun köçat ekip adamı. Yüzde muammalar var hamması rahbarlar tamamından. Bir artası da izahı yok. Bir artası da yok. Bir de daraklı ilk işte bilmediği gibi mutakasit oturup görüyorsunuz. 13 yıl, 14 yıl, 16 yıldan beri işlerken mutakasitler cabır görüyor. Bana 780 binge. 14 yıl 15 yıldan beri işletken adam. Aka bitti adam hayatını şuna sindirip koyuyorsun. O yüzden de ben hakkınız var aka. Baktıyor aka. İşten boşaltışken ilgili mecburi arıza o geldi. Yok siz oğurluyu kılırış gereği mi diyorsun? Bu adam oğurluyu kıganı polisden uçardınız mı? Yok uçardınız mı aka? Uçardınız mı polisden? Hayır. Anlama ki olmasa tuhmat kılıyorsun çünkü adam ne oldu? Kim tuhmat kılıyor? Siz tuhmat kılıyorsun. Tuhmat kılıyorsun. Oğurluyu kılırsın mı diyorsun siz aka? Bir tane savalım var. Aldım bu sokağa kırışta aldım. Kim bunu işleyeceksin? İçkişler de şeydim. İçkişler kodumu. Kendi monu aka? Mu? Numa derdi. Orman. Hocalığı da işliydi aka. Ben şuna hayran böyle yapmadı aka. İçki işler kodumu. Kendi kılıp aka? Bu ormanı düşünmezsiniz. Assalomu alaykum do'stlar, yana bir bor sizlar bilan effekt.uz axborot agentligi muxbiri Elyorbek Tojiboyevman. Sizlar bilan birgalikda birinchi, ikkinchi qismini ko'rgan edik. Qo'qon shahar o'rmon xo'jaligi masalasi yuzasidan olib borilgan jurnalistik surishtiruvimiz. Hozirda mana sizlarga uchinchi qismini taqdim qilamiz. Ko'rib baho berish o'zlaringdan do'stlar. Rahmat azizlarim. Aka, bu tushuntirish xatlarda bizga ko'rsatib bering. Aka, o'sha eshitib bo'lgan qanaq qilib bosim qilganlaringiz-yu ishchilaringizga aka, qanaq qilib ishdan bo'shatganingiz-yu, dashi mana oddiy misol ananashi bola bilan hali gaplashganim yo'q, lekin jicha gaplashib, o'sha bilyapmanki, hali ishdan ketgan yo'q o'rniga odam olib qo'yibsiz. Aytsin. Ananashi bola. Ko'rsatib bering kamerani. Ana ishlayapman, unum yo odam keldi. Nizga odam keldimi? Ha, bo'ldi. Baxtiyorati bormi shunaqa? Endi Baxtiyorjon akani. Yo'q, Baxtiyor akani vakolati yo'q deb bilaman. Shu bo'yicha o'sha ariza olishganligi uchun keyin arizani boshqarma bizda boshqarma tashkil qilingan shu yil nimasida boshqarma boshliq qo'yilgan noyabr oyida. Adashmasam, noyabrda boshida edi. Shu kishining nomiga olishibdi arizani. Endi ishchilar bilan uzr, gapingiz bo'ldimi yana bir bor. Ishchilar bilan shartnomani kim imzolaydi? Qo'qon xo'jaligi, ya'ni men. Siz imzolagansiz. Ularni vakolatga kiradimi ariza olishga? Yo'q. Profsoyuzda ko'rib chiqiladi. Mani bilishim bo'yicha, bular profsoyuz a'zosi bo'lsa, bularda xatti harakati aniqlangandan keyingina tergov xulosasi protsessual harakati davomida tergov harakatida taqdimnoma chiqarilsa, ushbu xodimning nisbatan ishdan chetlatib turgunsa, u masalan protsessualda ko'rilgandan keyingina keyin chiqarilishi kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Siz bu ishchilarga nisbatan biror bir taqdimnoma kiritganmisiz protsessualga? Yo'q. Kiritmagansiz. Demak, siz hozir bularni aybsiz deb bilasiz, chunki aybsizlik prezumpsiyasi bor. Hozir toki sud bularni aybdor deb topmaganiga gumonlanuvchi ikkinchidan o'sha bularni arizasi u o'sha Baxtiyorjonga biz Jo'rayev Baxtiyorjonga ham qaratilgan bular arizasi. Men bularni arizasi bo'yicha surishtiruvga berdim. Xizmat surishtiruvi. Bularni arizalari bo'yicha. Ha, bularni arizasi bo'yicha berdim. Undan keyin u menga o'sha bularni aybdorligi to'g'risidagi dalolatnomalardan keldi. Keyin xo'p dedim, kim aybdor bo'lsa javob beradi. Lekin xizmat surishtiruvi albatta o'tadi deb. Endi bularni o'sha kasaba uyushmamiz himoya qiladi endi ishchini. Shuning uchun o'sha kishini shaxsan bog'lagan. Kasaba uyushmasini mas'ul qilib aylab qo'ydi. O'sha kasaba uyushmasi xodimini taklif qilsangiz bo'ladimi biz bilan bevosita bog'lab berishga? Qanday uni ishga joylashtiryapsizlar? Nima bo'lgan kim bundan manfaatdor? Qancha daraxti borligini bilmayapti, lekin qancha kamomatligini bilyapti. Hozir bitta savol beryapmanda, hozir borsam mana buncha kamomat chiqqanligi bo'yicha falonchi pisonchiga nisbatan tergov olib surishtiruv jarayonlari prokuraturada ketyapti deyapti. Lekin men bitta savol berdim, nechta daraxt bor va qanaqa daraxtlar bor desam bilmayapti. Men yangiman deydi. Bu yollanma ishchimi u Baxtiyor aka? Hatto endi buni bu vaqtincha VBmi? Baxtiyorjonni men misol kelganda arizasi bilan kelganda ham tanimagandim. Men bunga alohida xat tayyorlab berganman arizasiga nisbatan. Shuni pochta bilan uyga jo'natganmiz. Sizni ishga ola olmaymiz. Sababi bu yerga
boshqa odam tayinlandi, mutaxassis tayinlandi deb men bu javob xati yozgandim. Endi nima deydi? Ayrim yo'q, savol tug'ilganda to'g'risi bosimlar bo'ldi. Shuni evaziga boshqa yo'l topolmadim. Bosimlar qaysi tomondan, kim tomondan bo'ldi? Meni kechirasizlar, endi yo, aytoring konkretni. Kim tarafdan bosim bo'ldi? Mana hozir qarayman-da, o'zimning mutaxassisi bo'lmaganligi uchun boryapti-da, tezda borib turib, 6 ta odam jinoyatchi deb bilyapti-da. Chunki ish kasbi shundan kelib chiqadi-da ularni. Agar misol dekon bo'lganda dekonda qo'yardi. Misol deb doktor bo'lganda doktorda qo'yardi. Mana menisa bo'lganda va menisa bo'lgani uchun hozir biz muloqotlashgan davrimizda ularni uje o'g'riga chiqaryapti. Ochiqdan ochiq jinoyatchi deyapti. Ulardan men ariza olishim kerak, majburmi ariza olaman deb aytibdi. Va xolaki unda bas u vakolat ariza olish. Lekin men olaman deb uje o'zining muhim qarorini beryapti. Men o'g'irib turib, uje aydoram qilyapti. Prerishenie должно должно подавочи деген нәрсе бар. Мәсәләнки, һәр биттә кәсиптә үзенең мөхәссисе булса, мисал кескен бунака фикер бере алмыйды да, чөнки кәсбидән килеп чыгыш керек иде, һәр биттә инсонны кәсбидән килеп чыгыла. Хоп, угырлык булган җайда, менә фикерем мендә. Тикшерүле буенча аны вакалатлы органнар бар ки күреп чыгыдыган. Угырлык булган булса, хакыйкатта барып сораштыру кызады, joyga chiqadi, o'rganadi, bunaqa daraq yoki bunaqa muyib yuqargan ekan deb gumondor shaxsni chaqirtirib, tergov surishtiruv jarayonida aybini e'lon qilib, bo'yiga qo'yiniga qo'yib berish kerak-ku. U kelyapti xodimiz bizni oldimizda og'ir vakillarni oldida ochiqdan ochiq o'g'irsan deyapti. O'g'irsanga olib chiqib qo'yyapti. O'g'irlik, nima qilishim kerak endi sizlarni aytishlaring bo'yicha bularni o'g'irlik qilishga yo'l ochib berishim kerakmi deyapti. Ochiqdan ochiq o'sha kunduz kuni yo'q, o'sha hammani o'g'riga chiqarib qo'ygan. Chiqarib qo'ygan-da. Qaror qilib tayinlab qo'ygan, o'g'ri deb qo'ygan. Endi hozir qanday buni inson huquqlarining manfaatini u o'g'ri deb tursa, o'sha mansabdor shaxs. A qanaqa qilib kelgan u o'g'ri bas deb kim uni isbotlaydilar? Yo'q, hozirda u o'g'ri deb. Kasbingizdan kelib chiqdi, kasbingizdan kelib chiqdi. Agar buyuk bosim bo'lmaganda tepadan ishga olarmidingiz, olmasmi? Yo'q, olmas. Olmasdi. Chunki mutaxassis emas. Mutaxassis emas. O'rmon xo'jaligini shakllantir, o'rmon xo'jaligiga alohida e'tibor ber deb turgan mahallalarda bo'lib turayotgan bu o'rmon xo'jaligining ichida kelib chiqayotgan norozilik kayfiyatlar. Bu hozir rahbariyatlar, balki siz aybingizdir, balki boshqarma boshlig'ingiz aybidir. Bu bo'yicha vakolatli organlar o'zining bahosini beradi va surishtiruv o'tkazib, tegishlilik bo'yicha. Hozir mana 6 nafar murojaat bilan chiqqan bo'lsa, bularning ichida alamzadalik fikrini uyg'otyapti. Bu degani u davlatga nisbatan, davlatimizga nisbatan, davlatimiz rahbariga nisbatan keltirib yo'qotgan ishonchsizlik keltirib chiqaryapti-da hozir. Yo'qlarim hozir hali o'g'riligini asoslamagan turib, hali aybini e'lon qilmasdan turib, hali sud buni o'g'ri deb topmagan bo'lsa, kamomat hali mana bu oldi deb topmasdan turib, qayerda yo'q bitta hali bitta daraxtni ham ekishni qo'lidan kelmaganda, hali bitta daraxt nimaligini bilmayapti. Menga boryapman. Mana buncha kamomat chiqdi deyapti-da daraxtlar, buncha daraxt kamomat deyapti. Lekin nechta daraxt bor degan savolimga javob bera olmayman, bilmayman. Qanaqa daraxtlar borsa, bitta daraxtni ekishni bilmaydigan mutaxassis o'tirg'izib qo'ygansizlar, uning uchun 14 yil, 16 yildan beri ishlagan mutaxassislar jabr ko'rgan. Shunga endi meni biz topshiriq berishga haqqimiz yo'q, taklif. Biz taklif bera olamiz, buni mulohaza qilish kerak. Buni albatta mana bu holat bo'yicha sizlar rahbariyat o'zaro konsiliy mutaxassis turib, konsiliy mutaxassis turib, aytadi, tanqid bor, taklif yo'q deyshadi. Mana taklifdan berib ketdingiz-da, tanqid qilamiz, taklifdan beramiz. O'zaro rahbariyat konsiliy mutaxassis turib, birorta bir mutaxassis qo'ysanglar bo'lmaydimi shu yerga? Bo'ladi, aytdim-ku, hozir biz qo'yman, qo'ygan edim mutaxassis. Yo'q, o'sha hozir mana aytayapman bu holat bo'yicha, xo'p, siz qo'ygan bo'lsangiz mana bu odamlar, alamzada odamlar kelib chiqmasin, mana shunaqa holatlar uchramasin deb qo'ygansiz mutaxassis. Lekin ayrim bir mansabdorlarimiz panja ortida o'tirib olib, kreslosida, issiqqina kreslosida o'tirib olib, sovuqda loyni ichida botib chiqmay, yurib chiqding. Ko'rdik, mehnatini ko'rdik-da, ko'zimiz bilan ko'rdik. Chunki davlatimiz rahbari nima deyaptilar? Har bir insonni o'rniga o'zingni qo'yib ko'r deyapti. O'shuning uchun bularni qilayotgan mehnatini o'rniga o'zini qo'yib ko'r. Bular biladimi rahbariyat tepada o'tirgan, bilmaydi. Shuning uchun biz ko'rsatib beramiz, tegishlilik bo'yicha tegishli joylarga yetkazib beramiz. Bu mana hozir kasaba uyushmasi bilan ko'rishalmadik. Mana aqa bordi, baqa bordi, hozir boraman 15 daqiqada dedilar, kelmadilar. Shunga mana biz umid qilib qolamiz. Bu holatlar bo'yicha panja ortidan qarab qolinmaydi.
Biz viloyat boshqarma boshlig'i bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Agar viloyat boshqarma boshlig'i tomonidan qo'yilgan mana bir-biriga zatsiya ketyapti, hozir mana qaradan bu Baxtiyor jo'r Baxtiyor aka aytayaptiki, siz tomonidan tayinlangansiz. Siz o'shancha siz bilasiz. Endi u kishini masalan menda hozir rasmiy to'limda ham bo'lish kerak. Darji menga boshqarma boshlig'ini vizasi qo'yilgan ariza ham bor. Darji endi bilmayman to'g'risini aytsam bir boshqarma boshlig'imiz militsiyadan chiqqanligi uchun bir endi mana hozir endi to gap kelganda gapiramiz endi. Men o'zim ham yangiman bu sohada. Lekin bizi otamiz shu sohada uzoq yillar rahbar bo'lib ishlagan. Shuning uchun men bu sohani bilaman. Men bir oilamdek qabul qilaman. Mana shu xodimlarni ham men bir oilamdek. To'g'rimi? Hammalaring bilan mana bir oiladek qilib gaplashib, mana hamma bilan gaplashib, ko'rishib nima qilganmiz? Endi to'g'risini aytsammi, bittami? Umuman sohani mana hozir siz aytayapsiz, bo'limni boshlig'i. Ha, bu bo'lim ekan bu. Bu bo'limdan menda 12 ta bo'lim bor. 12 ta bo'lim bor. Hammasida, ha, hammasida yetakchi mutaxassislar, boshqa to'g'ri ish bor joyda kamchilik bo'ladi. Buni yaxshi bilasiz. Shunga biz katta e'tibor beryapmiz. Keyin mutaxassisligini, mana misol asosan oliy ma'lumotli. Oliy ma'lumotli deydi ham, shu qishloq xo'jaligini bitirgan. Shu narsalarga qattiq e'tibor berardik. Endi shu boshqarmani o'ziga ham hozir endi to'g'risini aytsam, aytdim hozirda. Men bilmayman boshqa yerda ishlagan odamni, dan xodimi. Dan gayi deymiz ha, bilmaylik hozir. O'sha dan xodimi, dan sohasida ishlagan bitta xodim mansabdor shaxs bo'lib keldi. Endi bu endi gap kelganda gapiramiz. Nima qilaman? Men o'zim ham qarshiman, sababi hozir bu bitta Abdusamad degan. Rishton, Yangiobod, Sariqqamish, Beshariq hammasiga shu ichki ishlar xodimlarini, ya'ni nomutaxassis xodimlarni joylashtirish masalasi ketyapti boshqarma tizimida. To'g'risi meni kuchim yetmay qolyapti. Chunki qo'llab-quvvatlovchilar bor, ularni bilmayman, balki hozir siyosat shunaqa. Ichki ishlar tizimidan nafaqaga chiqqan yo boshqani umuman shunaqangi qishloq xo'jalik sohasiga kiritish to'g'risida men hali eshitganim yo'q, mabodo sizlar eshitgan bo'lsanglar aytinglar. Shu sohada shunaqangi nomutaxassis ichki ishlar tizimidagi xodimlar, birov haydalgan, birov nafaqaga chiqqan boshqa shunaqa xodimlarni tiqish bilan nimaga erishish mumkin? Mani ham sizlarga savolimda bu. Endi to'g'ri tushunasizlar. Umrida bitta archa ekmagan, bitta daraxt ekmagan. Bilmaydi. Nimasini bilmaydi. Men masalan rahbarlik taklif qilishsa, men bormaymanda aqa. Chunki men bilmayman, tushunmayman. Aytadi eskilar, chimchiq suvsa ham qosob suvsin. To'ppa to'g'ri. To'g'rimi? O'sha har bitta sohani o'ziga yarasha mutaxassislari bor. Masalan, o'rmon xo'jalik, qishloq xo'jalik bo'yicha mutaxassislari bor. Men sizga aytdim, bir shu dadam rahmatli, shu rahbarlik qilganlar men ham bir oilamdek kirib keldim. Nimaga? Shu o'rmon xo'jalik sohasiga bir oilam sifatida qabul qildim. Bular ham meni juda yaxshi qabul qilishdi, men boshim ko'kka yetdi. Endi shu juda hamjamiyat bo'lib, endi ishlar yaxshi yo'lga qo'yilib, ayniqsa mana pandemiyadan keyin ko'p vaqt ishlanmadi. Lekin shunda ham men bilaman, shu ana shu xodimlar o'rmon ichida yurgan. Chunki bu idoraga hech kim kelmagan, lekin o'sha uchastkada bo'limida o'rmon ichida yurgan. Chunki dadam ham pandemiya paytida ketardi. Dada mumkin bas 65 yoshdan oshgan odamga mumkin emas. Nima qilganingizni qonun chiqitsam, o'rmonchilarga tegishli ba'zi kulardilarki, shu mana botanika bog'i tashkil qilindi. O'sha pandemiya davrida. Sizlar shu tomonga hozir bor deyapsizlar, bilmayman, ko'rmaysizmi yo'q, ketganimiz yo'q. Shunaqangi katta ishlar tashkil qilingan. Shunda ham o'rmonchilarimiz, ayniqsa bizning Qo'qonda o'rmon xo'jaligi xodimlari tinmadi. Shuning uchun men bularni har bittasini, har
har birtasini oylamay ko'rganman. Men hozir ham ko'raman. Lekin endi shunaqangi bir alay nima deydi, obyektiv subyektiv sabablar bor ekanki, endi rahbariyat bor. Umidamiz bor bizda. O'shalar shu buyruqlarga asosan endi biz ularni topshiriqni buyruqni bajarishga majburmiz. Biz ham bir davlat tashkilotimiz. Misol yarmimiz xo'jalik hisobi bo'lsa, yarmimiz byudjet tashkiloti. Shuning uchun topshiriqlarni bajarishga majbur bo'lib qolyapmiz. Endi lekin reisimizning bitta nimalari bor, shu boshqarmani kerak basligini nima desam ekan, ko'p marta mana o'zimizni mana shu xonada video selektor bo'ladi. Farg'ona shahardan shetga kelib, shetda o'tkaziladi. Reisimiz ko'p ta'kidladilar shu narsani, boshqarma kerak emas. Ayniqsa Farg'ona, Andijon, Namangan mana shu zonalar, ya'ni les hozir o'zi bitta ikkita. Kerak emas, ko'p qayta-qayta takrorlashdi. Lekin oxirgi shu paytda shu narsa qandaydir tiklandi. Hattoki o'sha boshqarmani xodimlariga nima berilgan? Yangi ish topish uchun haligi 2 oylik sinov aynaqa nima ogohlantirish berildi. O'sha 1 yanvarda tugaydi ular. Lekin ularga yana vakolatlar tiklanyapti. Endi lekin kecha prezidentimiz agar ko'rdingmi yo'qmi? Prezidentimiz shu parlamentga murojaat, xalqqa murojaatlarida shu o'rta bo'g'in vakillari, ya'ni takrorlovchi idoralar deyishdi. Atayla qurg'u berib ketishdi. Keskin tanqid qilib o'tdilar. Sababi boshqarma deganda, xo'p, boshqarma endi takrorlovchi idora. Men endi shuni tushundim. Bu balki men noto'g'ri fikrlayapman. Yani. Takrorlovchi idora bo'lib qolyapti bu yer. Ya'ni qo'mitadan topshiriqni oladi, bizga beradi. Biz boshqarmaga beramiz, boshqarma o'shani jamlab qo'mitaga berish kerak. Endi bitta ikkita o'rmon xo'jaligi uchun menimcha o'zimiz ham hozir bilasizlar, hammasi onlayn elektronlik bo'lib ketgan. Buni boshqarmaga berdingmi? Boshqarma ham mana shu yerda. Endi mening fikrimda bu. Balki noto'g'ri fikrlayapturgandirman. Buni bilmayman, lekin shunaqangi rejada bo'lgan edi, bilmayman, hozir reja o'zgardimi? Daje hozir mana hozir aytyapsizki, siz qo'ydingizmi, u qo'ydingmi? Daje qo'yishdi, ularga yuklangan. Ular ishlab chiqarishda ishtirok etmasin. Moliya faoliyatimizda ishtirok etmasin. Biz mana shu ishchilarni mehnatiga kelgan mablag'da mablag' hisobiga ular maosh oladi. O'sha o'shani 50% shundan iborat. Bizlardan biz bergan mablag'ni hisobiga maosh oladi o'zini sadirjanisini shu o'zini sadirjanlar. Endi byudjet nima qilib beradi? Byudjetni hisobidan olmaydi. Nima qilib beradi? Roli qanaqa byudjetda? Hozir mana aytyapsizki 50% byudjet. Ya'ni bu quyi tizim, mana Qo'qon o'rmon xo'jaligi 50% byudjet, 50% xo'jalik hisobida yursa, boshqarma byudjetda ham o'tirmaydi. Bizni mablag'imizni, bizdan mablag'ni, masalan, quyi tizimning mablag'larini evaziga yashaydilar. Ya'ni endi qo'polchasiga nima deydi? Boqimanda tashkilot deb bilaman. Qo'polchasiga yo byudjet bilan faqat bizdan oladi. Lekin hozir boshqarmani o'zini vazifalari bor. Endi kerakli vazifalari bor. Ya'ni misol bizga amaliy yordam ko'rsatish, tashkilotga ishga joylashtirish, 20-30 yil ishlagan xodimlarni ishdan olish, bilmayman, shunaqa bo'lib qoldi. Balkim bularga ham alohida bir shunaqa topshiriq bordir. Unisini men bilmayman. Shunaqa. Endi o'ka tugating. Tugating.
fikir veremiz değil mi? Sınma şu gaplarından kep çıkı, hazırlayın, uzun mu, kula sahibi veriyorlarında, uzun mu? Şimdi, şu burada taşkilatlar gerek, rahbarlar gerek. Bana hazır, bana rahbarımızdan uzayt yaptı, uzun. Bir körüp çıksalarmış o taklifleri. Hakikaten kere bu milyon taşkilatını mı kere gibi? Gücü taşkilatı da bu mesela, bulardı, kev alıp, uzları, mansabdor şahsılar kılıp, egeller, uzları, büyük çıkarıp, hala geniş ki oluşu, hala genişten çıkarışı, hala genlik ediyorum bu ise, mihnetli bu kıladıyor, gülah kıladıyor, mazasını bunlar tuttur, o kurda yine, bunlarla nispeten yine kaybeden nazaratla kılıyor. Prokuratura kadınlarla işler çıkarıp, mesela cinayetçilerdi, cinayetçidir, halka nispeten, halkı, taşkilatlarla nispeten, birbirine karma karşı kılıp, bizim bir taktifleken bu ise hakikaten ne gerek var? Uzun kasbını bilmediğin, uzun kasbını düşünmediğin kadrlar diyerek. Bana işsizlik, bantliklerde ne işte adamları oturttu bana. İşliyim ben de. Hakiki fidayiler var. Bana 23 yıl, 24 yıl, 9 yıl, 5 yılda bir işletken, bana uzları kadr bulduğum zamanda, lakin yarayan kadrlardı, atraptan alıp. Şimdi hazır bir tanesan şunu iş geri de, bu şekilde bize mutakasımla yaklaştık, bu şekilde videoya koyalım. Mutakasiz, bevosta ichki ishlardan chiqqanligi uchun qo'rqmasdan aytyapti, jinoyatchi, yo bo'lmasam men bitta narsani tushunmayapman, hozir biz kel mana keldik mana tashkilot bo'yicha mana nimaydan u tashkilot bo'lib kelmadik. Profsoyuz. Profsoyuz xodim bilan to'g'ridan-to'g'ri gaplashmoqchimiz. Vakolatini profsoyuz olib topshirib, o'sha Baxtiyor ismli shaxsga berganmi o'zini vakolatini? Yo'q. Onu işini bukuladı mı, bunu işini bukuladı mı? Eğer profsoyuz kodunu Baktör Cöngeş'e, Baktör Ege'ye zımbası yüklüyken bu sorun ne kadar bitten oyluyor? Bana hazır keli yapız. Biz o kelişte oldum, bir saat oldum telefon kılıp keli yapız biz de koyuyoruz. Onlar yakırıp, nereden kaçıyor? Keserliğine var. Peki bana bunlar diyen keser farzantları vardır, keser onaları vardır, keser bolaları vardır. Biz ya, özümüz gerçekten muammalımız var. Lekin biz kaçmayapız. Lekin ular kaçıyor. Kaçan geçiyor da kayak olur bu. Kaçan geçiyor şuna kadar bulur abi. Nemi üçün çıkarılgen kararlarge haliyen unge var, bünge var, anunge var, manunge var, ahıra varsa da akan sokuyor şu adam yok. Şuna kadar devam ediyor adam mı yok? Bu kaçandır tohtaydın. En kızıkı, hemen en olarak böyle yaptım, en kürgümü kısıtken cahaya. Umur'a da darahtı, lapat köşegen mi sandı gel? Odam da o, de bari yapam ben aldım da koyup koyuveremem şu videonu. Açıkdan açık kupa kündüz günü abi vakillerini aldı da uğur ne kalorsun mu deyip koyuvereyim mi deyip de. Umru da lapat köşemegen olan 16 ile 13 ile 14 ile işlegen o mutakasisti. Orman kocaligi bu içe darak ne mi? Kanaka kuşlar var, kanaka haligi hayvanlar mevcut etti kanda ne içtik darak var. Hem yolu biletgen odan da burzundaki lariz aznap koyuyor. Lapat köşemegen olan. Ko'rib turibsizlar mana aytayapman, undan oldin ham savolda beryapman. Nechta daraxt bor, qanaqa turli daraxtlar bor desam, birortasini bilmayman men. O'z-o'z kelar arizani o'z chiqib ketyapti. Hali sud yoki tergovchi ayb e'lon qilib, yo bir taqdimnoma chiqarib, ishdan bo'shatish o'rdi, yo bir afsoyo chiqib, uni ishdan bo'shatish bo'yicha arizasini olmayapti, o'z-o'z arizasini olyapti. Kim bunaqa vakolat bor? Bu mansab vakolatini suiiste'mol qilish bilan. Mansabini suiiste'mol qilish bilan bir xil. Rahbar bo'lsa, rahbarligini qilish kerak, boshqarish kerak. Bu rahbar bo'lsa, uni kelib turib, arizasini olib kelsin deb qo'ygan yo'q. U ham teng huquqli, bu ham teng huquqli. Rahbar boshqaruvchi xolos, arizasini olib kelsin degan joyi yo'q. Asoslab qo'ysa, keyin olish kerak. Uni kadrlari bor, profsoyuzi bor uni oladigan arizasini. Rahbar kelib turib, arizasini olib ketdi. Tan bermadim men u Baxtiyorjonga. Bu holat bo'yicha biz umid qilib qolamiz, xudosa tashkilot rahbarlaridan, idoralarimizdan bu holatga panja ortidan qarab qo'ymanglar. Ayni damdagi davlatimiz rahbari tomonidan olib borilayotgan islohotlar, siyosatlar, mana o'rmon xo'jaligi bo'yicha alohida qaratilgan e'tiborlarda bo'layotgan paytida shunaqa norozilik kayfiyatini uyg'otuvchi harakatlar bilan olib borilayotgan rahbarlarni panjarada qarab qo'ymasa, albatta bu holatda bo'yicha mansab vakolatini suiiste'mol qilganlik bo'yicha ham jinoiy javobgarlikka tortishlaringni biz umid qilib qolamiz. Rahmat aytdi. Qo'shimcha qilib qo'yamiz, mana shu profsoyuz viloyatga. Mana shu profsoyuz boshlig'iga, shu nazoratchilar bo'lsin. Joyini bo'shatib berursin profsoyuzga. Agar o'zini vakolatini bilmasa, o'zi fuqaroni olib
bu işçilerini himoya qilolmasa, bu işçilerde xohlagan odam kelib ko'chaga chiqarib bo'radigan bo'lsa, joyini bo'shatib qo'yursin. Profsoyuzga kim misol hozir ishonadi endi? Mana qilib hamma fuqarolarni o'zini ishchilarni ko'chaga qo'yib qo'ysin. Yo, baxtiyor ekan, shuni ishga olib qo'yursin, mana ko'ra. Profsoyuzga a'zo qilib qo'shani olsin. Bo'lmasam 2 ta vakolat bo'lsa, 2 ta odamga oylik bo'lsin. 780 ming oylik uchun profsoyuzlar hamma tashkilot uchun kelib yopishib olib, har birtasi 7 millionni nima uchun undirishdi, yangi usul nima bu? Nima odamlarni yoshlar qilib shirishdi, yangi usul yotishyapti men. U nima degan gap bu? A bu 7 million 780 mingdan 1 yil kimga ishlab beradi bu? Qat ishlab beradi bu? Shuncha odam. A bu har birtasi 7 millionni to'laydigan bo'lsa, bu 1 yil bular uchun ishlaydigan bo'lsa, hatto qullik lagri qilib qo'yinglar bo'lmasa, ishlab-ishlab qul bo'lib odamlar o'sha yerga ishlab yurursin. Nimani tushunish kerak? O'rmonchilik o'zi qiyin bo'lsa. A bo'lmasa qulchilik deb ochib qo'yinglar yangi. Shu masala bo'yicha mana oxirgi o'sha jurnalistik tekshiruvimizni o'zimizga olib bordik. Oxirgi manzilimiz shu bo'ldi. Mana keldik. Kelsak, qanaqadir tashkilotlardan bosim bo'lyapti ekan. Ashi bosim masalasida ham bir tekshiruv o'zlaring olib borishlaringni so'rab qolamiz. Mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar mana bosim bo'lyapti deb o'zi aytayaptilar. Ya qo'ylashlasin odamlar. Hamma o'zini kasbini qilsin. Hamma o'zini ishini qilsin. Gayya aka, gayligingizni qiling. Boshqalar boshlig'i bo'lsangiz ham o'zingizga. Men sizdan qo'rqmayman. Tushunmasangiz, buyruq bermasangiz, xodimlaringizni buna qilib bir kunda hammani ko'chaga olib chiqib qo'yadigan bo'lsa, u qanaqa xodimlar? Siz kim ishga olyapsiz? Sizni kim ishga olgan o'zi? Nima degan bu tashkilot bu? O'rmonchilik, o'rmonchilik. O'rmonchilik nima keragi bor? Agar buna qilib odamlarga bosim qiladigan bo'lsa, bu to'g'ri emas, bu yaxshi emas. O'sha bo'yicha ham nazorat tartibida ko'rib chiqishlarini so'rayman. Va obunachilariga, bu videoni kuzatuvchilariga o'zlaringiz fikrlaringiz berib, agar yangi takliflar bo'lsa, shunaqaga o'xshagan holatlar bo'lgan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasiz. E'tiborlaringizga rahmat. Sog' bo'linglar. Effektus jamoasi sizlar bilan har doim birgalikda. Sog' bo'linglar.